Rossiya Federatsiyasida Usmon Baratovga ish ochildi. Fig vam s maslom, a ne yaytso, vernite petukhov s fronta degan lozing bilan rasm qo'ygan va bu 15 ta migrant o'z rozilikligi bilan fuqaro olib frontga tayyorgarlik ko'rishmoqda. Zashishat svobodu i nezavisnosti Rossiyskoy Federatsiya. Исполнять обязанности гражданина Российской Федерации. Eron va Pokiston o'rtasida jiddiy to'qnashuv yuzaga keldi. Avvalambor assalomu alaykum aziz obunachilar, sizlar bilan kabina Hamraqulov Mirolim, siz Uzbom TV kanalini tomosha qilmoqdasiz. Oxirgi xabarlarimizda juda ham sizlarga tezkor va qiziqarli xabarlarni chiqarishda davom etyapmiz va orada bir necha kunlik tanaffuslarimizni aybga buyurmaysiz degan umiddaman. Hozir yana ikki davlat o'rtasida bir-biriga balistik raketalar otish bilan va dunyoga tanilish bilan davom etishmoqda. U qaysi davlatlar? Video davomida bilib olasiz. Va bir necha blogerlar ustidan ham jinoiy ish ochilgani va hozir Rossiya Federatsiyasi fuqarolari nima uchun ularni yomon ko'rib qoldi. Bugungi videorolikimizda batafsil ushbu ma'lumotlardan xabar topasiz. Bemalol joylashib o'tiring, videorolik ostiga like bosing va kanalga obuna bo'ling. Qani unda biz boshladik. Eron va Pokiston tanisingiz kerak bu davlatlarni. Chunki ikkala davlatlar ham G'azo sektoriga Isroil hukumati hujum qilishidan boshlab va hozirgi kungacha u narsalarni assojdat qilishi bilan ovora. Lekin hozir Eron va Pokiston o'rtasida jiddiy to'qnashuv yuzaga keldi. Birinchi o'rinda Eron hukumati Pokistonga qarata bir necha kun avval raketalarni uchiradi va kecha kuni ham Pokiston hukumati Eronga raketalar va boyegolovkalarni uchirgan va oqibatida bir oila jiddiy talofat ko'rgan va 4 nafar inson vafot etgani aytilmoqda. U yerda yosh bolalar ham bor. Nima uchun Eron hukumati Pokistonga raketa uchirgan? Hozirgi xabarlarga qaralganda va ommaviy axborot vositalariga tayangan holda men sizlarga shunday xabarlarni yetkazishim mumkin. Pokistonning territoriyasida, o'sha chegaralarida yoki neytralni zonalarida terrorchi guruhlar Eronga xavf tug'dirganligi sababli ham Eron raketa uchirishga majbur bo'ladi. Lekin Eron hukumati Pokistonning territoriyasiga ham raketa uchiradi va shu sababli ham Pokiston hukumati bunga ответный удар, ya'ni himoya kuchlarini ishlatadi. Va qarabsizki, ikkala davlat o'rtasida jiddiy bir to'qnashuvlar va bir-biriga raketa otishlar yuzaga keladi. Keling, sizlarga o'sha kadrlarni taqdim etsam. Agarda bu holat shunday davom etsa, o'sha sharq taraflarda yana bir jiddiy to'qnashuv va jiddiy bir urushuv yuzaga kelishi mumkin. Oddiy misol, Britaniya va AQSh hukumati hozirgi kunda Husiylarga qilayotgan jiddiy bosimi sababli ham 3 ta davlat o'rtasida jiddiy bir urush bo'layotgan edi. Va AQSh hukumati bunga erishdimi? Jo Baydendan savol berildi jurnalistlar tomonidan, lekin Jo Bayden hozirda bu qilayotgan ishlari hammasi nolga tengligi va husiylarga hech qanday bir jiddiy talofat yetkaza olmaganini tan oldi. Keling, qo'yib bersak. Va shu orada Saudiya Arabistonining ko'rfazida AQShning yana bir tankeriga husiylar hujum qiladi. Hozirda ommaviy axborotlar xabar berishiga qaraganda ushbu tanker jiddiy talofat ko'rgan va husiylar hozir o'sha Qizil dengizidagi barcha AQSh hukumati nafaqat AQShning butun dunyo tankerlariga hujum qilayotgani va ularni Britaniya va AQSh hukumati ham to'xtata olmayotganini tan olishmoqda.
Shu orada Rossiya Federatsiyasida ham bir necha xabarlar bor. Hozirgi kunda Usmon Baratov degan bir blogerni barchangiz tanisangiz kerak. U internet tarmog'ida bir necha yillar avval juda ham bir taniqli vatandosh lozungi bilan Rossiya Federatsiyasida o'sha migrantlarga yordam berish, Qirg'iziston, O'zbekiston Respublikasi fuqarolariga yordam berish bilan va konsul fasollarga kirish bilan juda ham bir tanilgan edi va internet tarmog'ida o'ziga yarasha hurmati bor bir blogger edi. Lekin oxirgi qo'ygan posti sababli ham hozirgi kunda Rossiya Federatsiyasi tomonidan ushbu Usmon Baratovga ish ochilgani aytilmoqda. Ijozat bersangiz, ushbu tekstni o'qib bersam. Rossiya Federatsiyasining Tergov qo'mitasi xabar berishiga ko'ra, u Rossiya Federatsiyasining Jinoyat kodeksining 282-moddasi, nafrat yoki adovatni qo'zg'atish, shuningdek, inson qadr-qimmatini kamsitish nazarga tutilgan holda jinoyat sodir etganligida gumon qilmoqda. Tergov ma'lumotlariga ko'ra, 2023-yilning dekabr oyida Baratov va boshqa shaxslar ijtimoiy tarmoqdagi shaxsiy sahifalarida Rossiya Federatsiyasi fuqarolari, shu jumladan maxsus harbiy operatsiya ishtirokchilarining qadr-qimmatini kamsituvchi post joylashtirgan, deyilmoqda Tergov qo'mitasi tomonidan. Ushbu postni mana siz bilan biz ko'rib turibmiz, ya'ni o'sha rasmni. Bu yerda fig vam s maslom, ani yitso, верните петухов с фронта degan lozing bilan rasm qo'ygan va bu Usmon Baratovning vatandosh degan o'z sahifasiga joylagan. Ushbu hodisadan keyin Baratovning YouTube tarmog'idagi video roliklarining kommentariyalariga ham bir nazar solsak, ruslar hozirgi kunda Usmon Baratovga jiddiy bir hate qilayotgani va uni zudlik bilan fuqarolikdan mahrum qilib, o'z yurtiga deport qilishligini so'rayotganini ko'rib guvohi bo'lyapmiz. Usmon Baratov to'g'ri ish qilganmi? Siz albatta o'zingizni fikringizni kommentarda yozib qoldiring. Shuningdek, Usmon Baratov Moskva Tergov qo'mitasi bo'limiga olib kelingani xabar qilinmoqda va mazkur jinoyat sodir etishda aloqador boshqa shaxslarni ham aniqlab va ularga jiddiy bir qidiruv e'lon qilingani ham aytilib o'tilmoqda. Rossiya Federatsiyasida yurgan aziz fuqarolar, hushyor bo'lasiz, ogoh bo'lasiz. Hozirgi kundagi frontdagi bo'layotgan o'sha lozon postlarni ham Instagram sahifangizgami yoki Telegram kontaktigami joylamaslikni sizlarga tavsiya etib qolgan bo'lar edim. Shu orada kechagi kuni jiddiy bir xabar internet tarmog'ida tarqaldi. Deyarli 15 ta fuqaro, bu Tojikiston va Qirg'iziston, O'zbekiston fuqarolari o'z xohishi bilan Rossiya fuqarosini olgan va o'sha zahotiyoq armiyaga povestka olishgan. Armiyadan keyin davlatini himoya qilgani, ya'ni yangi davlatini himoya qilgani Ukraina frontiga ketishga ham rozi bo'lishmoqda. Keling, o'sha kadrlarni sizlarga taqdim etsam. Смели. Спокойно. Не волнуйся. Добровольно и осознанно принимаю гражданство Российской Федерации. Торжественно клянусь соблюдать Конституция и законодательство Российской Федерации. Защищать свободу и независимость Российской Федерации. Быть верным России. Уважать ее культуру, историю и традиции. Торжественно клянусь соблюдать Конституцию и законодательство Российской Федерации, права и свободы ее граждан, исполнять обязанности гражданина Российской Федерации на благо государства и общества, защищать свободу и независимость Российской Федерации, быть верным России, уважать ее культуру, историю и традиции. Поздравляю. Спасибо. Как по-русски можно? Добро пожаловать. По указанному адресу вы подходите в военкомат с паспортом для постановки на воинский учет. Поздравляю вас с принятием гражданства. Ждем вас. Albatta, hozir har bir fuqaroni o'zini xohishi, qaysi davlatni tanlash va qaysi davlatni himoya qilish, bu o'zingizni yelkangizdagi boshga bog'liq. Lekin o'zingizni davlatingizdan voz kechmaslikni va O'rta Osiyoingizdan voz kechmasligingizni tavsiya etib qolgan bo'lardim, chunki hozirgi kunda davlat fuqarosini olganingizdan keyin
birinchi qadamingiz o'sha Ukrainaga borib vafot etish bo'lib qolishi mumkin. Sizlarni ogohlantirish meni bu ham farzim ham qarzim va hozirgi kunda Rossiya Federatsiyasi o'sha fuqarolikni sizga sovg'a qilib, urushga borsangiz yerlar va oyligingizni 300 ming 400 mingdan qilib beraman degan xabarlar ham internet tarmog'ida jiddiy bir tarqalganini ko'rib guvohi bo'lmoqdamiz. Bu holatlarga siz qanday fikrdasiz? Albatta o'z fikrlaringizni kommentariyada izohlar bilan yozib qoldirishingiz mumkin. Videorolik ostiga like bosing va kanalga obuna bo'ling. Oxirgi va jiddiy xabarlarimiz shulardan iborat edi. Kelgusi videoroliklarda ko'rishguncha sog' bo'ling, omon bo'ling.